Do'stlar, hozir video to'xtatib qo'yilgan ekan. Shunga edi, boya chaqirib qo'yishdi, mana shunga to'xtatib qo'yilgan ekan. Biz уже 6-darajadamiz, 6-darajada. ChatGPTning shartini nima qilib bo'lsa ham bajarish kerak. Xo'p, bu ikkinchi qismi o'sha videoni. Xo'p, ey olma. Давайте bola, uzr so'rayman sizlardan. Ming bor boy video to'xtatib qo'yilgan ekan. Bu ikkisini ko'rib telefon o'chgandan keyin video ham o'chadi deb bunda. Железо qochib ketdim. Qoch! U железо yomon uradi odamni. Katta дальше do'stlar. Bundan ekstremalni qochish kerak, ekstremalni. Sur, sur, sur. Bo'lib ketmang, tushundingmi? Chu. Давайте, давайте. Давайте motivatsiya berasizlarmi do'stlar? Chiqdim, chiqdimmi hozir? Ana желез kelmayaptimi? Slime kelmayaptimi ana? Mob emas, monster kelmayaptimi? Vo, mana bu gulni qaranglar. Hayotdagi gulga o'xshaydi. Ana yonib turgan gul bor, a? Kim ko'rgan quyosh yurti pahlavoni bor-u, o'shanda chiqadigan gul. Qidiradi bitta yalmog'iz kampir qidiradi, qidiradi, keyin chiqadi. Yana oshpaz bo'ladi. Hech qilmaydi, sening aylantirib. Do'stlar, hozir videoni shu joyda tugatmoqchiman. Chunki men hozir ko'p video cho'zilib ketdi. Shuning uchun ikkinchi qismini ertaga yo indinga chiqaraman. Do'stlar, sizlardan mayli 5 ta like yig'sam, uncha ko'p video odamlar ko'rmaydi videoyimni. Shu 5 ta like yig'gandan keyin men shu 6-darajadan boshlab 10-gacha boraman. Qanunda let's go do'stlar. Bo'pti. Kanalga obuna bo'lishni unutmanglar albatta.